Assalomu alaykum hammaga. Mana biz teplideal kotlovdan xarid qildik. Qirg'iziston ko'mirida 12 soat, 14 soat, ba'zida 16 soatgacha yondi. Mana gradusları. Hozir Qozog'iston Chubarkul ko'miridan bugun zapravka qilib sinov qilyapmiz. Mana yonishi. Hozir nasos 3 holatda yonyapti. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Yana ham ustilarda ishlab, xalqimizga yengillik qilib, shunaqa qilib qishda issiqini chiqib olishga yordam berayotganingiz uchun rahmat.